Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xullas, Odilani Ismoilga beradigan bo'lishdi. Ismoilning sevinchini tasvirlash uchun so'z ham, ta'rif ham yo'q. Buni uning o'rnida bo'lib ko'rganlar yaxshi bilishadi. Asal yemaganga asal lazzatini anglatish mushkulligini tan olganlar uni bu xususda ma'zur ko'rurlar. Husayn katta ta'tilga chiqib, 3 sinfga o'tgani haqidagi xushxabarni olib keldi. To'yning shu ta'tilda o'tishi belgilandi. Kuyovning do'konini ta'riflashdi, tushuntirishdi. Bordi. Qarshisida o'zi avvaldan tanigan chehrani ko'rib biroz shoshganday bo'ldi. Suhbatlashdilar. Suhbatlashgandagi tortinchoqlik, ovozidagi g'arib ohang va shikastalik hanuz Ismoilning yetimligini bildirib turardi. G'aroyib voqea deb o'yladi. Yetimlik mashaqqati ovozidan bilinib turgan bir erkak bilan yetimlik neligini bilmagan bir ayolning turmush qurajagi bu oilaga ichida chin ko'ngildan yaxshiliklar tiladi. Saodat faqat o'zidan kutiladigan Parvardigoriga ko'ngildan duolar, niyozlar etdi va ketdi. To'y musulmonga yarashadigan dilxushliklar tartib bilan o'tkaziladigan bo'ldi. To'yda Odilbek va Fatima xonim Ismoilga og'ir keladigan shartlar qo'ymaganligi nur ustiga a'lo nur edi. Hatto Odilbek va Fatima xonim Ismoilga puldan yordam ham qilishdi. Hijolat bo'lmasligini, buni o'zidan boshqa hech kim bilmasligini tushuntirdi. Ismoilning ko'zlari yoshlanmay qolmadi. Dunyoda Fatima onalar bo'lganidek, Odilbeklarning ham topilishidan qanoat hosil qildi. Eridagi bu fazilat Fatima xonimning yillar osha qilgan mehnati samarasidir. Balki bu fazilatlar unda avvaldan bo'lgandir u shular ta'sirida nish otgandir. Yetimini yetimga bergan Fatima xonim bir kun Odilbekka iltimos qildi. Hech kimga bildirmasdan Ismoilga biroz yordam bersak. Odilbek ma'qul topdi. Shunday yaxshilikni tashviq qilgani uchun xonimiga tashakkur izhor etdi. Ammo o'zi buni bir necha kun avval amalga oshirib bo'lganini aytishni ep ko'rmadi. Chunki bu ishni Fatima xonim bilsin deb emas, ajrini Allohdan kutib ado etgandi. Odila bir kun Ismoilning kiyimlarini tozalarkan, ich cho'ntagidan bir paytlar rangi qirmizi bo'lgani bilinib turgan bo'z parchasini topib olib hayron bo'ldi. Kuyovlik libosi cho'ntagiga solingan bu bo'z parchasi nima edi? Bila olmadi. Poyabzal tozalagich bo'lsa, ich kissasiga solinmasdi. Sevimli eri buni cho'ntagida olib yurishidan bir maqsadi bo'lsa kerak deya tag'in joyiga qaytarib solib qo'ydi. Oqshom so'raganda Ismoil bergan javob uni o'lguday hijolat qildi. Rahmatli onamning libosidan olingan bir parcha. Odila buni aytgan Ismoilning ko'zlariga qaramaslikni afzal bilib boshini egdi. Odilbek avval o'ylab qo'yganidek Ismoilni o'z yoniga oldi. Do'kondagi ish kundan-kun yaxshilanib qizib borar, yonida bir yordamchi bo'lishini taqozo etardi. Bunga kuyovidan boshqani loyiq ko'rmadi. Har yil muntazam zakotini hisoblab berar, balki yanglish hisob bo'lgandir. Vijdonim, ko'nglim tinch bo'lsin deb ustiga bir miqdor qo'shardi ham. Sandiqni keltirgan hammol albatta xizmat haqqiga qo'shimcha choy puli olar va xursand bo'lib duolar qilib ketardi. Odilbek do'kondan ko'rayotgan barakasini mana shu yaxshiliklar hisobiga deb bilardi. Alloh uchun berganga Alloh berar degan lavhani do'koniga ostirib qo'ygandi. Bu do'konning moddiy bo'lmasa ham ma'naviy bezagi edi. Undagi ma'no Odilbek tijorat ishlarida qat'iy amal qiladigan aqidalardan biridir. To'g'rilik aytishga oson, uni to'g'rilikka amal qilish, uni asos qilgan tarzda ish yuritish esa mushkuldir. Do'konida hiladan boshqa ish qilmaydigan kimsalar yuzi qizarmasdan, haqiqatdan so'z ochib, to'g'rilikdan lof urishadi. Sendan boshqasiga bu narxda bermayman deganlar, ayni mollarini shu bahoda, hatto arzonroqqa ham o'zgalarga berib yurishadi va vijdonlari ham qiynalmaydi. Shunday bir davrda Odilbekning axloqiga ishonib, aldanmasliklarini bilib, uning do'koniga bahuzur keladilar. Uni bilmaganlar ham bu do'kondan chiqarkanlar aldanmaganlariga guvoh bo'ladilar. Uning do'konida har narsaning o'z narxi, o'z bahosi bor. Bu baho vijdon va qanoat kabi ikki hakam qarori bilan tasdiqlangan. Tanigan ham, tanimagan ham bir narsani bir narxda oladi. Ba'zi mol bahosi past qo'yilishi
xaridorning g'alati-g'alat qarab qo'yishiga sabab bo'ladi. So'raydi va kamchiligi borligini biladi. Kamchilik bir qarashda sezilmas darajada. Natijada xaridor u molni oladi. Ketayotib bu qusur aytilmaganda bilmasligini, dunyoda yaxshi odamlar borligini va yana do'konga kelishini o'ylab xursand bo'lib ketadi. Do'konda esa molining qusurini aytib sotadigan, Allohga va insonlarga nisbatan axloqiy vazifani yaxshi o'taydigan, o'zini to'g'rilikka yo'llaydigan, Allohga shukr etmoq bilan mashg'ul bo'lgan bir Odilbek qolgandi. Boshqalarda topilmaydigan mollarning bahosi ham uning do'konida ziyoda ko'rsatilmaydi yoki kamyob mol bahosini oshirish uchun saqlab qo'yilmaydi. Chet el mahsulotiga alohida joy qilib qo'ygan. Xaridor agar xohlasa, Turkiyada ishlangan, puli Turkiyada qoladigan mol berishini aytadi. Xaridor ishlatib ko'rmagan molni olishni istamaydi. Odilbek so'raydi. Puling chetga, ajnabiyga ketishiga, millatning qashshoqlanishiga rozimisan? Jonim, senga nima? Sen xohlaganimni ber. Beraman, lekin bu sotilmaydi. Xaridor hayron. Sotilmasa nega do'konda turibdi? Bu qanday gap? Borib turgan muomalasizlik deb o'ylaydi. Yaxshi, lekin namoyishga qo'yganmisan buni? Ha, namoyish uchun saqlayapman. Nega olmoqchiligini, puli qayoqqa, kimlarga ketishini bilarmikin deb saqlayapman. Qayoqdan bilasan bu mollar ichiga bizni biz bo'lishdan chiqaradigan moddalar aralashtirilmaganini? Zararsiz bo'lganda ham pul millat kissasidan chiqib o'zga millatning, masalan, yahudiyning kissasiga tushadi. Holbuki, turk molini olsang, puli Turkiyada qoladi. Xaridor bu suhbatdan so'ng tavsiya etilgan molni oladi yoki olmasdan chiqib ketadi. Bu tushuncha Odilbekka qaydan keldi. E'tirof etmoq kerakki, ilgari bunday fikrlamasdi. To'g'ri, tuzuk harakatchan edi. Shuning bilan birga olgan gazlama yoki uy ashyosi o'zimiznikimi yo'qmi deb qiziqmas, shunchaki yoqtirganini olardi xolos. Bu hol Husayn Imom Xatib maktabining 5-sinfiga borishiga qadar davom etdi. Husayn darsdan tashqari o'qigan bir tafsir kitobidan Qur'on oyatlarining ko'pi nozil bo'lishiga yahudiylarning tarbiyasizligi sabab bo'lganini bilib oldi. O'sha joydan savdodagi qalloblarning aksariyati ana shu millatga xos ekanligini, ular o'zga millatlarni talash, abgor etish maqsadida turli hiylalar ishlatishini bilib oldi. Bu bilimlardan Odilbekni ham xabardor etdi. Kun kelib Odilbek ishini ulgurji, ko'tara savdoga o'tkazdi. Harom yo'l bilan boyiganlarga halol va shar'iy yo'l bilan ham boyish mumkinligini isbotladi. Hiylakor va haromxo'r u dunyodagini emas, bu dunyoda ham topganini bahuzur, bemalol yeyolmasligi qilmishiga jazo emasmi? Odilbekka ba'zan yaqin tumanlardan zarur mollar so'ralgan talab maktublari kelardi. Bu talablarning bir qismini qondirardi. Qondirilmagan qismi uchun talabgorlarga maktublar yo'llab, topilmagan chet el mahsulotlari o'rniga xohlasangiz o'zimiznikini yuboraman deb taklif bildirardi. Bu maktublar ko'pincha yaxshi natijalar berardi. Mamlakatdan tashqariga oqib ketayotgan pul masalaning bir tomoni. Masalaning boshqa tomoni u yoqdan keladigan oziq-ovqat mahsulotlarining sifati qanaqaligi. Kundan kun ortib borayotgan turli xastaliklarning bunga hech qanday aloqasi yo'qmikin? Undan oldin ko'z ko'rib quloq eshitmagan tomir qotishiga o'xshash kasalliklar osmondan tushyaptimi? Tabiiy, o'zing mutaxassis bo'lmagan sohalarda qat'iy so'z aytish yaxshi emas, ammo ota-bobolarimiz bejizga g'avurdan do'st bo'lmas deyishmagan. Odilbek o'g'lini Imom Xatib maktabiga berish oldida ikkilanganini esladi. O'g'lini bu o'qishga berganidan pushaymon emas. U bilan qilgan samimiy suhbatlari natijasida tijoratida, fikr va axloqida katta o'zgarishlar bo'lganidan Odilbek juda ham mamnun. Odilbekning do'kondagi aqidalaridan biri to'g'rilik bo'lsa, ikkinchisi qanoat edi. Dunyo va oxiratning eng sharafli axloqini senga o'rgatayinmi? Seni tark etganning holiga rioyat, seni mahrum etganga yaxshilik va ikrom, senga zulm etganga kechirimli muolaja. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tagida yozma xatlar bilan Husaynni bayram bilan tabriklari, sihat va salomatlik tilab qilgan niyatlari joy olgandi. Bu tabrik xati Ismoilning ko'nglini titratib yubordi. Bu tabrikni olib 10 daqiqa o'tar o'tmas
Odila bilan birga Saniha xonim qo'lini o'pmoq uchun yo'lga otlandi. Shu onda eshik ochilib, bayram tabrigiga kelgan Saniha xonim kirib keldi. Saniha xonim xastaligi paytida Ismoildan ko'rgan yaxshilik ta'sirida tavba suvida yuvinib, poklanib, Ismoil ham Fatima xonimning tashviqi, Husaynning tabrigi ta'sirida muruvvatdan yiroq tuyg'ularni quvib, bir-birini hayit bilan tabriklash huzuriga va lazzatiga erishdilar. Bu ularning hayoti davomida dildan kelgan bir istak bilan onam, bolam deya quchoqlashib ko'rishgan ilk bayramlari edi. Bir soatlar o'tirgach ketayotib oyna qarshisida ro'molini tuzatayotgan Saniha xonimning ko'zlari oynaga pardaga o'xshatib ilib qo'yilgan eski bo'z parchasiga tushdi. Yillar qaridan ko'ngilsiz bir xotira jonlandi. Bo'z parchasiga g'ariblarcha qo'l uzatgan jajji yetim Ismoil ko'z oldiga keldi. Ro'molini tuzatgan bo'lib bo'zni oldi. Ko'z yoshlarini unga artdi va joyiga qo'ydi. Uydan chiqarkan lablari pichirlab, shu bo'zdan bo'lgan eski libos egasiga fotiha o'qirdi. Husayn Istanbuldan tahsilni tamomlab kelgach, birdan ishga joylashmasdan avval askarlik burchini o'tab kelishni o'ylab yurardi. Lekin onasining bir yil bo'lsa ham o'qituvchilik qilib, ismingni, kasbingni mustahkamla degan taklifini qabul qilib foyda ko'rdi. Haqiqatan bu o'zi uchun yaxshi bo'ldi. Bir yildan so'ng askarlikka jo'naydigan Husaynni kuzatmoq uchun kelganlar uyni to'ldirdi. Odila bilan Samiha og'alarining safar xaltasini hozirlar, o'g'illarini askarlikka yuborganlar xotiralarini so'zlardilar. Vaqt yaqinlashgan sayin hayajon ham ortib borardi. Nihoyat, ayriliq daqiqalari kelganda, erkaklar tarafida o'tirgan Husayn onasining qo'lini o'pmoq, qarindoshlari bilan xayrlashmoq uchun ichkariga kirganida hayajon so'nggi nuqtaga yetdi. Husayn, ona, duo qiling deb qo'lini o'pib quchganda ko'zlar yoshga to'ldi. Orqasiga o'girilib, ro'molchasi bilan ko'zlarini artganlar bo'ldi.